Şu yani O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida şu cümleden Linfeng kompanyasiga alohida ahamiyat qaratilgan. Unda amalga oshirilgan chora-tadbirlar doirasida Linfeng sohasida amalga oshirilgan ishlarni 5ta muhim yo'nalishga ajratib ko'rsatishimiz mumkin. Bu birinchidan yangi ishlanmalar asosida o'sha aholi farovonligini oshiruvchi qulay va samarador yangi innovatsion mahsulot va xizmatlar turi yaratiladi. Bunda misol uchun 2021 yilda o'sha innovatsion hududlarda 116 ta loyiha doirasida 950 dan ortiq yangi ishlar yaratilgan bo'lsa, kelgusi yangi 5 yillikda ushbu ko'rsatkichlar o'rtacha 3-4 barobarga oshirilib, joriy yilning o'zida o'sha innovatsion hududlarda 6,5 mingdan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratish ko'zda tutilgan. Ikkinchidan 2022-26 yilga mo'ljallangan fundamental tadqiqotlar dasturi doirasida o'sha xorijiy nufuzli olimlar ularning ham rahbarligida yangi 5 yillikda 250 dan ortiq yangi ilmiy yo'nalishlar va ilmiy maktablar yaratiladi. Uchinchidan rivojlangan xorijiy davlatlar bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan qo'shma ilmiy loyihalarning soni, yo'nalishlari va ko'lami oshiriladi. Joriy yilning o'zida Germaniya, Yaponiya, Vengriya, Turkiya, Rossiya va Belarus davlatlari bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan qo'shma xalqaro tanlovlar doirasida 90 dan ortiq qo'shma xalqaro ilmiy loyihalarni amalga oshirilishi boshlanadi. To'rtinchidan ilmiy tashkilotlarimizni zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlash bo'yicha alohida dasturning ikkinchi bosqichi amalga oshiriladi. Xususan 22-25 yillarda ushbu maqsadlar uchun jami umumiy qiymati 50 million AQSh dollari va 250 milliarddan oshiq mablag'lar yo'naltirilsa, undan tashqari 2021 yilgacha bo'lgan davrda birinchi bosqichda xarid qilingan 180 milliard so'mlik 320 dan ortiq turdagi zamonaviy asbob-uskunalar asosida ular negizida raqobatbardosh yangi ishlanma yaratilsa, ularda ishlaydigan yosh iqtidorli olimlarimiz xorijiy davlatlardagi stajirovkasi tashkil etiladi va mana shu bizi iqtisodiyot tarmoqlari ehtiyojlari uchun yangi ishlanmalarni yaratish ishlari va mana shu xarid qilingan zamonaviy asbob-uskunalarga muntazam ravishda reagent va reaktivlar bilan ta'minlovchi bir tizim yaratiladi va bunda alohida servis kompaniyalar tarmog'i ham yaratish ko'zda tutilgan. Beshinchidan, ilm-fan sohasida shu yuqumli kasalliklar, yashil texnologiyalar, undan tashqari sun'iy intellekt, biotexnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash yo'nalishlariga ustuvor ahamiyat qaratiladi va bunda agar ixtirochilik faolligi koeffitsienti hozir amaldagi 0.35 ko'rsatkichdan 2026 yilga borib bu ko'rsatkichni 1.4 ko'rsatkichga yetkazish, undan tashqari olim va mutaxassislarimiz o'rtacha yoshini amaldagi 51 yoshdan 44 yoshgacha yoshartirish va eng asosiysi mana shu ilm-fan sohasini moliyalashtirishda xususiy sektor ulushini hozirgi amaldagi 8% dan kelgusi 5 yillikda 23% gacha oshirish ko'zda tutilgan.